Assalomu alaykum azizlar. BBC barnomasini boshlaymiz. BBC yangiliklar bilan men Gulsevar Zamon. Kobulda loya jirgash boshladi. Jirga Afg'oniston sulh muzokaralariga to'siq bo'layotgan asosiy shartlardan biri bo'yicha qaror berishi lozim. Sulh zaruridir. Sulh qilishlik bizlarni amri Allohdir. Ammo Afg'onistonda tinchlikka erishish osonmi? Yutuqlar va to'siqlar. Bugun Kobulda loya jirgash boshladi. Jirga afg'onlararo sulh muzokaralarini boshlash uchun Taliban qo'yayotgan shartlardan biri 400 mahbusni ozod qilish masalasida bir qaror berishi lozim. Hozirgacha hukumat qamoqxonalaridan 5000 ga yaqin talib qo'yib yuborilgan. Ammo Jamhur rais g'ani qolgan mahbuslar taqdiri borasida o'zi qaror bera olmasligi va xalq maslahatiga ehtiyoji borligini aytgan. Kobuldan BBC xabarnigori Fozil Ahmad Yolg'iz. O'ta muhim deb ko'rsatilgan maslahatli loya jirganing asosi qismi esa tushdan keyin mana bu xonalarda boshlandi. Albatta bu yerda 51 komitaga ajralgan vakillar shu asosi mavzu ustida bas qiladilar. Va mavzu ham shu 400 Taliban mahbusini qanday sharoit asosida qo'yib yuborilishi masala bo'lgan. Afg'oniston Jamhur raisi maslahati loya jirganing ochilish marosimida suhbat qilib, bu mahbuslarni ozod etish uchun meni salohiyatim yo'q degan fikrni bildirdi. Taliban gufdan ki dar surati ki 400 nafar rehosh. Talibonning aytishicha 400 nafarimiz bugun ozod etilsa, shundan 3 kun o'tib Xudo xohlasa bizning rasmiy namoyandalarimiz bilan ularning vakillari muzokaralari boshlanishi mumkin. Birinchi jalsada doimo otashkesini bahs etiladi. Ayni holda ular mahbuslari qo'yib yuborilmasa, nafaqat zo'ravonlik va urushlarni davom ettirishlari mumkin, balki uni orttirishlari bilan ogohlantirishgan. Ikki yo'l bor. Birini tanlash uchun xalq bilan maslahat solmasdan qaror olish to'g'ri gap emasdir. Maslahati loya jirganing asosi qarori nima bo'ladi? Buna bu komitalarning olgan tasmimlariga bog'liqdir. Bu komitalarning so'nggi qarorlari esa jirganing oxirgi kunida matbuot orqali xalq bilan sherik qilinadi. Harchand bu jirga borasida qator qarama-qarshi fikrlar mavjud. Buning Taliban guruhi esa noqonun deb fikr bildiryapti. Lekin Amerika Qo'shma Ayolatlarining tashqi ishlar vaziri buni xush qarshilagan. Va Afg'onistonning kelajagi mana shu jirga qaroriga bog'liq ekanligini aytgan. Ayni holda Amerika tashqi ishlar vaziri jirganing musbat qarori afg'onlar aro muzokaralar boshlanishi shuningdek doimiy otashkesiga sabab bo'lishini ta'kidlagan. Lekin bir qator ichkaridagi yirik siyosatchilar bu jirgaga qarshilik bildirgan. Fazil Ahmad Yalg'uz, BBC Kobul loya jirga tolari. Jirga ishtirokchilarining o'zlari kechayotgan jarayondan qanchalar mamnun? Fazil Ahmad Yalg'uz ba'zi fikrlarga quloq tutgan. Qonni qon bilan yuyib bo'lmaydi. Qonni bo'yat suv bilan bizlar yuysak. Endi mana shu sul kelar uchun majbur bizga bizlar bir taraf o'zi kechirimli tarzda. Ya'ni bizga mardimimiz uchun, mardimimizda oromligi uchun, millatda oromligi uchun majburmizki bizlarga sul yo'lidan, bular bilan yo muzokara yo'lidan pesh kelsak. Shaxsan nazarim shunki rozi emasman. Nima uchunki ular xotiloy millat. Ko'p mardimlarni va katta-katta qazilarga ularni qo'li bor. Shuning uchun to zamoniki bu hodisada qatl bo'lganlar, o'lganlarni familiyalari borki, hozirgacha ham ularni ini yuragidan chiqqan ham emas. Chun biz millat tarafidan birga vakil bo'lib kelib, biz ularni haqqidan difo qilsak. Chun agar toki ular bularni bag'ishlamasalar, hech qachon biz bag'ishlayolmaymiz. Jinoyatchi har holatda muhokama bo'lishi kerak. Magar sulh to'g'risida yana mardimni bu qurbonlik berishini jirayoni qata bo'lishi to'g'risida bizlar har qanday qurbonlik berib, bu sulhga erishish uchun bir qadam ko'tarishimiz lozim. Agar bu bahona bo'ldi ularga, buni qo'yib bermasa, yana ham bir bahona bo'ladiki, tinchlikka to'sqin yo jamhuriyatga to'sqin. Shu uchun ham men o'ylamaymanki bu bir boj berish bo'lsa. Bu Afg'oniston manfaatida deb o'ylayman.
Oddiy mardum loya jirgiga qanchalar ishonadi? Biz ba'zi afg'onistonliklardan jirga oladigan qaror xalq fikrini ifodalaydimi deb so'radik. Afg'onistonda har bir davlatda ikkita yuqori martabali millat namoyandalari bor. Mishroni jirga va ulusi jirga bor va davlat shundan mashvara olib va chiqsa chiqarmaslik qorishlari uchun bular edi. Ammo nima uchun davlat buncha xurujani masraf etib, bu dastur valatdan shura mashvarasi uchun mardumlarni chaqirmoqchi? U kishilariki jirga bo'lishini istamaydilar, jirganing yo'lga tashlanishini istamaydilar. Buni ham istamaydilarki, Taliban guruhlari mahbusdan ozod bo'lsa, pas kengashlik tun tor kelmas degan so'zdek jirga yo'lga qo'yilsa, vaziyat yaxshi o'zgarish degan umiddaman inshaalloh. Shu hozirgacha urush bo'ldi Afg'onistonda. Bas shu hozirgacha biz qo'ydik urush uchun. Bas agar shu 400 zindoni agar mardumga sulh olib kelsa va oromlik kelsa, bu muzokarat mustaqim afg'onlar bilan shuru bo'lsa, bu mavzudan himoyat qilamiz. Bu mavzu yaxshi deb aytadi. Ya'ni dar kul ko'proq mardum bebovar bu prusaga. Davlat kabi 330 million afg'onni lojerga doir qilishlik uchun taqsis bergan, bu masraf bejo, zoya va millatni ko'ziga to'rpa urishlik. Agar davlat lojerga doir qilsa, qilmasa, mardumdan so'rasa, so'ramasa, bu qo'yiriladi. Bizlarga sulh zarurdu. Sulh qilishlik bizlarni amri Allohdu. Bizlar ulamolarga, bizlar safizlarga, bizlar ruhoniylarga, bizlar tamomi teflu, kudaku, piru, javon, hammaga sul yaxshidir. Azizlar, siz bu qarashlarga qo'shilasizmi? Fikrlaringizni Facebook'dagi BBC O'zbek Afg'oniston sahifasiga yo'llashingiz mumkin. Barnomalarimizni to'liq shaklda YouTube'dagi kanalimiz orqali ham tomosha qiling. Bizni internetdan BBC O'zbek Afg'oniston deb izlang. Kechayotgan jarayonlar, yaqinda qisqa vaqtga bo'lsa-da e'lon qilingan otashkesim hamda mahbuslar almashuvi Afg'oniston sulh muzokaralari tomon tashlanayotgan qadam sifatida ko'riladi. Ammo Amerika Taliban tinchlik bitimi oradan boshlash ko'zda tutilgan afg'onlararo muloqotlar uchun eshiklar hali to'liq ochilmagan. Bugungacha nimalarga erishildi-yu, nimalarga erishilmadi? Amerika va Taliban o'rtasida fevral oyi erishilgan bitim Afg'oniston tinchlik jarayonida qo'yilgan muhim qadam sifatida ko'rilgandi. Garchi kelishuv shartlarini bajarishda siljishlar bo'lsa-da, Afg'on hukumati va Taliban o'rtasida tinchlikka yo'l ochadigan biror bir ma'nili muzokaralar davom etadimi, yo'qmi, bu shubha ostida. Amerika Taliban kelishuvidagi eng muhim shartlar Amerika qo'shinlarini olib chiqish vaqtini belgilashi va kelajakda Afg'oniston to'prog'i Amerika xavfsizligiga tahdid solishda qo'llanilmasligi kafolati edi. Keep your promises to cut ties with Al-Qaeda and other terrorists. Avval Al-Qaeda va boshqa terrorchilar bilan aloqalarni uzish va'dalaringizda sobit turing. Doishni mag'lub etish uchun kurashda davom eting. O'tgan hafta zo'ravonliklarning keskin kamayishi natijasida barcha afg'on vatandoshlari, ayol va erkak, shahar va qishloq mardumining yelkasidan tog' ag'darilgan va buni siz xush qarshilang. Zo'ravonliklarni davomiy kamaytirishga bel bog'lang. Shu yil march oyida Amerika Afg'onistondan qo'shinlarni olib chiqishni boshladi. Jun oyida ular 8 mingga yaqin askarlarni qisqartirishdi. Xavfsizlik shartlari bajarilgach, ular 14 oy ichida butunlay chiqib ketishni rejalamoqda va oz sonli maxsus kuchlarni qoldiradilar. Taliban shuningdek Afg'oniston hukumati o'zlarining 5 ming mahbusini ozod qilinishini talab qilmoqda. Bu eng munozarali masalalardan biridir. Hozirgacha 4900 ga yaqin Taliban asirlari qo'yib yuborilgan. Buning evaziga Taliban Afg'oniston hukumatining 1 mingdan oshiq mahbuslarini ozod qildi. Ammo Afg'oniston hukumati 400 Taliban asirlarini xavfsizlik nuqtai nazaridan qo'yib yuborishni istamasligini aytmoqda. Taliban ilgari ushbu masala bo'yicha muzokaralardan bosh tortgandi. Shartnomada har tomondan zo'ravonlikni keskin kamaytirish kerakligi so'ralgan. Talibonning Amerika kuchlariga hujumlari sezilarli darajada kamaydi, ammo ular afg'on nishonlariga hujumlarini kuchaytirdilar. Kelishuvdan so'ng
45 kun ichida Taliban Afg'onistonda 4500 dan ortiq hujumlarni amalga oshirdi. Bu o'tgan yilning shu davriga nisbatan 70% ga ko'pdir. Zo'ravonlik kuchaydi, chunki Taliban o'z diqqatidagi ikki nishon amerikaliklar va afg'onlardan bittasiga, afg'on kuchlariga yuzlandi. Ikkinchidan, tomonlarni javobgarlikka tortadigan xalqaro tashkilotlar yo'q va Taliban kelgusida afg'onlar aro muzokaralarda ustunlikka erishish uchun zo'ravonlikni davom ettirmoqda. Taliban va Afg'oniston hukumati o'rtasidagi birinchi yuzma-yuz uchrashuv bu jarayondagi navbatdagi muhim qadam bo'ladi. Hali ikki tomon ham vaqtni kelisha olmadi, ammo Qurbon hayiti bayramida 3 kunlik otashkesim ijobiy voqea va ishonchni mustahkamlash chorasi sifatida ko'riladi. Qatarning Doha shahri yana uchrashuv manzili bo'lishi mumkin. Barcha noaniqliklarga qaramay, oddiy afg'onlar zo'ravonliklarga barham beradigan va urushlardan vayron bo'lgan mamlakat uchun yaxshiroq kelajakni ta'minlaydigan tinchlik bitimini ko'rishga umid qilishadi. Londondan BBC'ni tomosha qilmoqdasiz. Kunning boshqa xabarlari. Hindistonda koronavirusni yuqtirganlar soni 2 milliondan oshgan. Hindiston Amerika va Brazildan keyin pandemiyadan eng ko'p zarar ko'rgan 3-chi mamlakat bo'lib qolmoqda. Ammo omma sog'liq rasmiylariga ko'ra o'lim holatlari hozir 42 mingga chiqqan va bu aholi soniga qiyoslaganda nisbatan oz raqamdir. Jamhur rais Trump Amerika shirkatlariga TikTok va WeChat bilan biznesni to'xtatishga 45 kun muhlat bergan. Janob Trumpning da'vo qilishicha, Chinning ushbu barnomalari milliy amniyatga tahdiddir. Jamhur rais bu ikki dasturni nishonga olish uchun ikki maxsus buyruqqa imzo chekkan. Lebanon poytaxti Bayrutda minglab odamlar ko'chalarni tozalashmoqda. Qutqaruv guruhlari esa seshanba kungi portlashdan omon qolganlarni izlamoqda. Mana bu BBC Arab xizmati tomonidan olingan so'nggi tasvirlar. Ayrim tasvirlar bandargoh hududiga yetkazilgan zarar ko'lami borasida tasavvur beradi. Ko'plab insonlar hamon bedarak, yarim million odam boshpanasiz qolgani aytilmoqda. Mardum 149 kishining o'limiga sabab bo'lgan va 5 mingga yaqin inson jarohat olgan fojiada hukumatni ayblaydi. O'tgan tun amniyat kuchlar parlament tashqarisiga yig'ilgan g'azabnok namoyishchilar bilan to'qnashgan. Endi BBC da navbat haftaning texnologiya yangiliklariga. Google shirkati Britaniya, Amerika va Ispaniyani ulash uchun Atlas okeanisi orqali yangi tarmoq kabelini dengiz ostida yotqizish rejasini e'lon qildi. Google yangi texnologiyani kabelga kiritayotganini aytib, bu eski mavjud xatlar uchun sezilarli yangilanish ekanligini ta'kidladi. Loyihaning 2022 yilga qadar yakunlanishi kutilmoqda. Amerikaning eng yirik sinema zanjiri AMC va Hollywoodning 5 ta eng asosiy studiyalaridan biri hisoblanayotgan Universal filmlarining sinemada namoyish etilganidan 17 kun o'tib, pulli marjalar orqali namoyish etilishiga ruxsat beradigan tarixiy bitimni imzolashga kelishib oldi. Dunyodagi eng yirik texnologiya yig'ilishlaridan biri CAS 2021 yilda faqat onlayn shaklida yo'lga qo'yiladi. Janvariy oyida odatda Las-Vegasda bo'lib o'tgan ushbu tadbir ko'plab yirik texnologiya shirkatlarining e'tiborini tortadi va ko'pchilik uni yangi yilning yangi mahsulotlari ko'rgazmasi sifatida ko'radi. Tashkilotchilar buni onlayn shaklda yo'lga qo'yishdan boshqa ilojlari bo'lmaganini aytmoqda. Va nihoyat Ford Motor shirkati va Boston Dynamics tadqiqot shirkati o'rtasidagi hamkorlik natijasida Fluffy Robot 8 uchun yangi ish topildi. Fluffy Ford qurilmasining xaritasini digital ravishda lazerlar yordami bilan chizib chiqadi. Bugungi ana shular. Xayr, omon bo'ling.